29 mingdan sviterlar, 29 mingdan shimlar va do'kondagi barcha tovarlar 99 ming. Model tushuntiraman. Mega Planetdan Yangi shahar ko'chaga qarab harakatlanganlarda 5 sonli oilaviy shifoxonaga yetmasdan Elbrand do'koni bo'ladi. Kirib kelishinglar bilan birinchi bo'lib turib mana bu 29 minglik sviterlar ko'rsatadi. Qaranglar. Mana bu sviterlarimizni hammasi 29 mingdan. Mana bu sviterlarimizni ham hammasi 29 mingdan Xitoydiki va mana bu shimlarimiz ham 29 ming so'mdan. Bularimiz ham Xitoydiki, 29 dan 36 gacha razmeri bor. Undan tashqari do'kondagi barcha tovarlar 99 mingdan, faqatgina Ramazonda birinchi 5 kunlik amal qiladi, 19 dan 23 gacha. 99, 99. Mana bu oyoq kiyimlarimiz 399 ming, 450 ming sotilishi kerak. Bularimizni ham hammasi 99 mingdan mega aksiyada, Xitoyda ishlab chiqarilgan. Orqamdagi ветровка lar ham 99 mingdan. Do'kondagi xullas hamma tovar 99 mingdan. Futbolkalar, finkalar, американка lar, sviterlar, kurtkalar, shimlar hammasi 99 mingdan. Voy, mana buni qaranglar. 99 mingdan. Нереальный. Ulgurib qolamiz. Yunusobod 3-kvartalda do'kon joylashgan. 97 lik 774 06 69 admin raqami bo'ladi. Ulgurib qolamiz. 99 minglik aksiya bu finalniy bo'ladi. Bundan keyin bunaqa aksiya bo'lmaydi.